assalomu alaykum aziz obunachilarimiz bugungi videomiz homila oldi ya'ni qog'onoq suvi ko'p yoki kamligi haqida suhbatlashamiz homila oldi qog'onoq suvi ko'p yoki kam bo'lishi ba'zida patologik holat mavjudligidan dalolat beradi qog'onoq suvi qachon paydo bo'ladi homiladorlikning 14 haftasiga qadar homila steril shishaning ichida bo'ladi bu shish maxsus suyuqlik bilan to'ldirilgan bo'ladi homila rivojlangan sari 14 haftaga kelib bo'shish bachadonni butunlay qoplaydi va uni ichidagi suyuqlik ko'payib boradi suyuqlik asosan onaning qon plazmasidan va homila suyuqligidan siydigidan tashkil etadi ya'ni homila oldi suvlarining sifati va miqdori bolaning organizm faoliyatiga ham bog'liq bo'lib qoladi demak suyuqlik miqdori yoki sifatidagi o'zgarishlar homilaning salomatligidagi o'zgarishlardan dalolat berishi mumkin qog'onoq suvi har uch soatda almashib turadi va u jarayonning uchdan 1 qismi homila faoliyatiga bog'liq ya'ni bolaning salomatligi o'zi suzayotgan suvning 30% foizdan ko'proq miqdoriga javobgor bo'ladi ba'zi tadqiqotlarning ko'rsatishicha qog'onoq suvining hidi ona sutiga hidiga o'xshaydi shuning uchun bola tug'ilgan zahoti ona ko'kragini topa oladi qog'onoq suvi qancha miqdorda bo'lishi kerak homila oldi suyuqligini shifokor har safar tekshirishi bejiz emas qog'onoq suvining ko'p yoki kamligi homila va homiladorlikning rivojlanishida bir on salbiy o'zgarish yuz berganini ko'rsatishi mumkin odatda qog'onoq suvi homiladorlikning uchinchi terimestriga qadar ko'payib borib o'ttiz ikkinchi o'ttiz to'rtinchi haftalarda u bir litrni tashkil etishi mumkin tug'ish yaqinlashgan sari suyuqlik kamayadi homiladorlarning bir foizida qog'onoq suvi o'ta ko'pligi yoki o'ta kamligi patologiyasi kuzatiladi qog'onoq suvi qanday o'lchanadi ultra tovush diagnostikasi yordamida o'lchanadi qog'onoq suvi homila suvi muddatidan oldin oqa boshlasa nima bo'ladi homila oldi suyuqlik muddatidan oldin ajralishni boshlasa bola yoki ona infeksiyaga duch kelishi mumkin shuning uchun homila suvi muddatidan oldin chiqa boshlasa homiladorlikning yigirma ikkinchi haftasigacha bo'lgan muddatda bola oldirib tashlanadi uni saqlab qolishni imkoni bo'lmaydi homiladorlikning 22-34 haftasigacha bo'lgan muddatda homilani bachadondan imkon qadar uzoqroq ushlab turish maqsadida onaga bir necha kun davomida antibiotik va homila o'pkasini rivojlantiruvchi dori darmonlar muolajalar qilinadi natijada homilani tug'dirib olish muddati bir necha kunga suriladi lekin homila suvi ko'p ajralayotgani homilani himoyalovchiis infeksiyalarga bardoshsiz bo'lganidan dalolat beradi shuning uchun bunday homiladorlikni uzoq vaqt saqlashdan foyda yo'q chunki homila kog'onoq suvi ajralib turganda bachadonda uzoq vaqt saqlansa u biron infeksiya bilan kasallanadi va sog'lom tug'ilmaydi shuning uchun homila kerakli muolajalar qilingunicha bir necha kun bachadonda saqlanib tug'dirib olinadi va muddatidan oldin tug'ilganligi uchun maxsus kuesta kerakli muddatda nazoratda bo'ladi homiladorlikning o'ttiz to'rtinchi haftasidan so'ng bola tug'dirib olinadi qog'onoq suvi muddatidan oldin ajralmasligi uchun nima qilish kerak normal homiladorlikda homila oldi suv muddatidan oldin ajralmaydi quyidagi holatlar homila oldi suvlarining muddatidan oldin chiqishiga asosiy sababchi bo'ladi ayoldagi endokrin kasalliklar bachadon bo'yni patologiyasi homila patologiyasi homiladorlik davomida kechirilgan kasalliklar ya'ni gripp va boshqa viruslar jinsiy a'zolar infeksiyasi va boshqalar qog'onoq suvining vazifasi nimada u homilani shikastlanishdan saqlaydi homila kindik yo'lini siqib qo'ymasligini ta'minlaydi bachadonda kerakli o'zgarmas haroratni ta'minlaydi homilani tashqi infeksiyalardan himoyalaydi homilani, homilani harakatlanishi uchun sharoit yaratadi natijada homila to'g'ri rivojlanadi homilaning siydik va nafas tizimini rivojlantiradi chunki bola siydigini ushbu suyuqlikka chiqarib ushbu suyuqlikni nafas yo'llari va og'zi bilan yutadi